Замонави банк хизматлари саналган рақамли банк ва инновацион технологияларни жори этиш масофадан туриб банк хизматларини кўрсатиш ҳамда тўлов тизимини янада такомиллаштириш ҳамкор банк фаолиятининг асосий юнашларидан бири саналади. Шундан келиб чиқиб молия муассасаси онлайн валюта конверсиясини республика банклари орасида биринчилардан бўлиб мижозларга таклиф этди. Замонавий банк хизматлари саналган рақамли банк ва инновацион технологияларни жори этиш, масофадан туриб банк хизматларини кўрсатиш ҳамда тўлов тизимини янада такомиллаштириш ҳамкор банк фаолиятининг асосий юнашларидан бири саналади. Шундан келиб чиқиб молия муассасаси онлайн валюта конверсиясини республика банклари орасида биринчилардан бўлиб мижозларга таклиф этди. Hamkorbank raqamli bank standartiga o'tish yo'lida respublika bo'ylab 500 dan ortiq infokiosklar, 200 dan ortiq internet banking kiosklari, hamkor mobil tizimi va 30 dan ortiq xizmat turlari, onlayn omonatlar, onlayn konversiya xizmati joriy etgan. Konversiya amaliyotlar bajarish maqsadida mijoz bankga tashrif buyurib, ariza bilan murojaat qilib, navbat asosida xizmat ko'rsatilar edi. Mijoz hamkor mobil ilovasini yuklab olgan holatda bankga tashrif buyurmasdan xohlagan joydan turib ushbu amaliyotni bajarsa bo'ladi. Buning uchun hozirda hamkor bank tomonidan Visa konversion kartochkasini olish kifoya. Bu kabi xizmat turlarini ko'paytirish, sifatini yaxshilash va qamrovini kengaytirish o'z navbatida mijozlar sonining ortishiga olib keladi. Ularga yaratilgan har tomonlama qulayliklar esa bank faoliyati rivojlanishiga xizmat qiladi. Ko'p yillardan beri Hamkorbank Visa kartalaridan foydalanaman. Chet elga chiqqanda, xizmat safarlariga borganda, internet orqali to'lovlarni to'laganda juda qulay va oson. Onlayn ilovani menga maslahat berishdi. Bu juda oson ekan. Mana turgan joyimdan turib, vaqtni yo'qotmasdan summavoy kartochkamdan Visa kartamga pulni onlayn ilova orqali, mobile banking orqali to'lov qilinsa juda oson va qulay ekan, vaqt ham tejaladi. Yangi joriy etilgan interaktiv masofaviy valyuta ayirboshlash jarayoni nafaqat jismoniy balki yuridik shaxslarga ham qulaydir. Sababi tadbirkor chet eldan uskuna, jihoz va boshqa zaruriy buyumlarni olib kelishida vaqtni tejashga xizmat qiladi.